قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى مدد سراب علامة ابن قيم رحمه الله كتاب الصلاة كتاب لارنقص دوامي تامز. خب رسول الله صلى الله عليه وسلم نماز وقشلار حقد ايتياتوديك خنق وخغانيك لار Rasulullohni o'tgan darslarimizda to rukuga borguncha bo'lgan namozlarni aytgan, qiroatlari, qiyomlari to rukuga borgunlaricha. Keyin rukudan bosh ko'tarishlari, masjidga kelib qoluvdik. Summa kana yarfa'u ra'sahu. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sami'allohu liman hamidah deb boshlarini ko'tarar edilar. Va yarfa'u yadayhi kama yarfa'u kama rafa'ahuma 'inda ruku'. Xuddi rukuda qanday qo'l ko'targan bo'lsalar, rukudan turganda ham qo'l ko'tarardilar. Ya'ni bu mashhur rafulayn degan masala. Qo'l ko'tarardilar. Agar turib to'g'ri bo'lib tursalar, Robbana valakal ham derdilar. Va rubbama qol ba'zan Robbana lakal ham deb vavsiz aytardilar. Ya'ni bu ikkalasi ham sobit bo'lgan. Robbana valakal ham va Robbana lakal ham derdilar va ba'zan اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ما نشو نديب أتر دلال شو ذكرنا خب رينجل ترجمة قصية مثلا ترجمة سيم أدود بنا Robbana lakal hamdu mil as-samawat. Ey Robbim, senga hamd bo'lsin, osmonlar va yer to'la va osmon va bundan keyin sen va mil ma baynahuma ham keladi oldingi rivoyatda. O'rtalardagi narsalar to'la. Beda uni aytmabdi. Va bundan keyin sen yaratgan narsalaring to'la. Bundan keyin degani yo zamon ma'nosida yo makon ma'nosida deb tushunadik buni. Ya'ni bundan keyin nimani yaratsang o'shalar to'la ham bo'lsin. Sano va majid ahli bo'lgan, o'shanga haqli bo'lgan ham bo'lsin. Bu gap ahaqqu maqolil abd. Allohning bandasi aytayotgan gapni eng haqlisi shu hamd aytish. Hammamiz senga qulmiz. Ey Allohim, sen bergan narsani man qiladigan yo'q va man qilgan narsangni beruvchisi yo'q. Va وَلَا يَنْفَعُ ذَلْ جَدِّي يعني ذَلْ جَدْ ذَلْ غِنَى بايلك إيجاسيگه بايلگه پايدا بيرميده منك الجدو بايلك سندن بولاد يعني كشيني بايلگه اوزده اونو قطقارب قولالميده يوكي اونو ناسيباسي اونو كيشقنه پايدا بيرميده منك الجدو ديگانه ناسيبا سندن بولاده يوكي بايلك سند طرفتن كيلان يوكي بايلك إيجاسيگه سند طرفيندن يعني سند طمانيندن بايلك پايدا بيرميده u bitta ma'no bo'lib qoladi. Ming kaljadni alohida jumla qilmasak agar. Bu deganiki, odamni kuch quvvati o'ziga foyda bermaydi. La havla va la quvvata illa billah degan ma'no bo'ladi-da. Ko'pincha bu ma'noga yana ziyoda qiladilar. Allohumma tahhirni bil thalji wal baradi wal ma'il barid. Allohumma tahhirni min az-zunubi wal khataaya kama yunqa ath-thawbu al-abyadu min al-wasakh deb ziyoda qilardilar. Ey Allohim, meni qor bilan, do'l bilan va sovuq suv bilan meni poklagin. Ey Allohim, meni gunohlardan, xatolardan poklagin. Xuddiki oq kiyimni kir bo'lgan narsalardan poklangani kabi. Oq kiyim qanday poklansa, meni xuddi shunday toza qilgin. Va kana yutilu hadar rukun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu rukunni uzun qilardilar. Ya'ni bu rukun qaysi? Rukudan bosh turgan paytdagi rukun, bosh ko'tarib turgan paytdagi, hatto aytuvchi aytardiki, qad nasiya. Rasulullohni esdan chiqib ketdi shekilli deb o'ylardi. Ya'ni rukudan turib sajdaga ketish esdan chiqib ketdi deb o'ylardi shu darajada. Va kechasi namozda bo'lsa unda aytardilar: "Li robbiyal hamdu, li robbiyal hamdu" deb aytardilar. Bu kechasi namozda.
summa yukabbiru va yaxirru sajidan. Keyin takbir aytib sajdaga ketardilar. Ana rukudan turdilar, rukudan turgandagi zikrlar, ana endi sajdaga ketardilar va qo'llarini ko'tarmasdilar sajdaga ketishda. Ya'ni rukudan turganda ko'tardi, keyin zikrni aytib, keyin yana ko'tarib ketmaydilar-da. Bir marta rukudan turganda bir ko'tarardilar, bo'ldi. Shu bilan haligi zikrlarni aytib, endi rukuga ketardilar. Va tizzalarini qo'llaridan oldin qo'yardilar. Ya'ni sajdaga ketish paytida avval tizzani qo'yish kerakmi yoki avval ikkita qo'lni qo'yish kerakmi? Ixtilofli masala. Xuddi shunday Voyl ibn Hujr buni xuddi shunday rivoyat qilgan, Anas ibn Malik ham xuddi shunday keltirgan, ya'ni tizzalarini birinchi qo'yardilar qo'llaridan degan. Va undan Ibn Umar rivoyat qilganki, Rasulullohda innahu kana yada'u yadayhi qabla rukbatayhi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llarini tizzalaridan oldin qo'yardilar deb kelgan. Ana ixtilof. Bu avval qo'l qo'yardilar, bu yoqdagi Anas va Voyl ibn Hujrlar tizza qo'yardi degan. Vaqtulifa ala Abi Hurayra, Abu Hurayradan rivoyat har xil kelgan. Abu Hurayradan. Sunanda Abu Hurayradan kelganki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilganlar, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir." Agar birodalaring sajda qilsa, tuya cho'kkaniga o'xshab cho'kmasin. Qo'llarini tizzalaridan oldin qo'ysin. Wal yada yadayhi qabla rukbatayhi deb. Ya'ni bunda ochiq hadis deb kelyapti, mana qo'llarini tizzadan oldin qo'ysin deb kelyapti. Va Abu Hurayradan Maqburi rivoyat qilgan, rawa anhu degan an Abi Hurayra. Abu Hurayradan Maqburi rivoyat qilgan Abu Hurayra Rasulullohdan rivoyat qilib aytadilar. إذا سجد أحدكم فليبدأ بركبتيه قبل يديه. Mana bu ixtilof ala Abi Hurayra degani shu. Agar ittalaring sajda qilsa, tizzalarini oldin qo'ysang qo'llaridan. Oldingi rivoyatda Abu Hurayraning o'zidan rivoyatda nima deyilayotdi? Qo'llarini qo'ysin oldin tizzasidan oldin. Endi bo'lsa aksi aytilyapti. Ikkosi ham Abu Hurayradan rivoyat qilinyapti. Shuning uchun ixtilof ala Abi Hurayra. Abu Hurayradan rivoyat har xil keldi degani. Xo'p. فأبو هريرة قد تعارضت الرواية عنه وانا قرأي أبو هريرة روايات لر تعارض كليبت وائل ابن حجر نماني وائل ابن عمر نمالار بوسى حديث لر قد تعارض تعارض كليب يعني تذكر كليب فرجحت طائفة حديث ابن عمر بر طائفة عنين دي يجي مولارق بر طائفة ابن عمر ده حديث راجق كيان بنده نمو بولاده قولنا الدنيا قويش بولاد وبر طائفة وائل ابن حجر دكنا الدنيا قويش كان va bir toifa mansuxlik maslakka tushgan, ya'ni bittasi mansux bo'lgan degan. Va aytganki, kana al-amru al-awwal wad al-yadayn qabla rukbatayn. Avval ish ikkita qo'lni tizzadan oldin qo'yish edi. Ya'ni avval shunaqa edi. Keyin tizzani avval qo'yish bilan bu mansux bo'ldi degan. Avval ikkita qo'l qo'yilardi, undan keyin bu mansux bo'lib tizza bilan tushadigan bo'ldi degan. Mana bu Ibn Huzaymaning yo'li bu. Nasx yo'liga tushishlik. Aytganlarki, ذكر الدلائل على أن الأمر بوضع اليدين عند السجود منسوخ. يعني قولارنا سجدة بيتة أولدن يقويش كبغن بيروخ كيغن ديغن دليلارنا كيلترش بو منسوخ بو ديغن و تزالارنا قولاردن أولدن يقويش ناسخ ديغن يعني بو ناسخ لوچو بولد قيس قالده اند تزانا قويش قالده قالده شون ده ايدي قولارد قويلارده كين تزا قويش بلن و منسوخ بولد ديغن كين رواية قلنجي ثم روية من طريق إبراهيم بن إسماعيل بن يحيى بن سلمة بن كهيل شو كشنون مستن طريق دار رواية قلنجان اتاد لاركي منجا أتم أتاسدن أكشو سلمدن أكشو مصعب بن سعدتن رواية قلن برد اتاد لاركي كنا نضع اليدين قبل الركبتين فأمرنا بالركبتين قبل اليدين بس قلنا تزالردن أولدن قويشك بيورلاردك keyin tizzalarni qo'llardan oldin qo'yishga buyurilindik dedi. Mana bu ochiq nima bo'lyapti? Mansuxligiga ochiq dalil bo'lyapti. Ibn Huzayma rivoyat qilgan buni ham. Ya'ni summa rawa ekanda ruviya emas, summa rawa Ibn Huzayma. Hali yuqori ruviya deb o'qidim-ku, summa rawa Ibn Huzayma min tariqi Ibrohim ibn Ismoil. Mana shu Ibn Huzayma rivoyat qildi bo'ladi. Ibn Huzayma o'zi nimada keltirgan ekanda. هذا لو ثبت لكان فيه الشفاء بو اگر ثابت bo'lganda bunda o'zi shifo yetarli gap bo'lardi bo'ldi masalaga yechim bo'lardi bu tortishuv tugaydi bu buni chunki bo'ldi mansuh ekan ikkala hadis ham bor ekan
bittasi mansuh ekan degan gap bo'lardi. Bu agar sobit bo'lganda. Lekin Yahya ibn Salama ibn Kuhayl aytadiki, Buxoriy aytadiki, Yahya ibn Salama, ya'ni roviylardan. Buxoriy aytadiki, indahu manakir. Bu odamda ko'p munkar hadislari bor degan. Demak, bu ishonchni yo'qotadi. Hadisda aytaversa-da, munkarlar ichidan chiqaversa, shunaqa bo'lib qoladi. Ibn Ma'in aytganki, laysa bi shay'in la yuktabu hadithuhu. Bu hech narsaga arzimaydi bu odam. Hadisi yozilmaydi degan. La yuktabu degani hadisuhu. Ma'lum narsa, yani hadis olinmaydi bu odam degani. Va Nasoiy aytadiki, matrukul hadis degan. Ana katta-katta imomlar, Nasoiy ham, Ibn Ma'in, Buxoriy, A'immatul jarh va ta'dil, bular gapi gap bo'lgan amirlar bular hadisda. Demak, hadis zaif. Bu qissa unda Yahya yoki boshqalar bunda vahmga chiqarilgan qissa bu. Ya'ni bular mansux bo'ldi degani bor-ku. Bular vahmga chiqarilgan degani bular xato qilib aytvorgan. Aslida qo'llarni qo'yish mansux bo'ldi emas. Aslida ma'rufi qanaqa bo'lgan? Innamal ma'rufu an Mus'ab ibn Sa'ddan ma'ruf kelgani u kishi otasidan, ya'ni otasidan, otasi Salamatdan, Mus'abdan deb rivoyat qilindi-ku. Nasxu tatbiqi fi ruku. Ya'ni rukuda qo'llarni tizzalarga qo'yish bilan qo'llarni tatbiq qilishdan qaytarish mansux bo'lgan. Tatbiq degani ikkita qo'lni bunday bir-biriga yopishtirib ruku qilganda ikkita tizzani o'rtasiga tiqib turish degani. Oldin shunday qilib turilgan. Ba'zilar shunday qilib turgan namozda ana shu mansux bo'lgan degan. O'sha qo'llarni tizzalarni orasiga kirgizib turish mansux bo'lish bo'lgan deyishdi o'rniga qo'llarni qo'yish mansux bo'ldi. Tizzalardan oldin qo'lni qo'yish mansux bo'ldi. Qo'llarni tizzani orasiga qo'yish mansux bo'ldi demasdan qo'llarni tizzadan oldin qo'yish mansux bo'ldi deyorgan. Ha, baynan uni baynar rukbatayn deyundiga qoblar rukbatayn deyorgan. Bo'ldi masala ixtiroflib ketgan keyin. O'sha aslida tatbiq mansux qilingan. Tushundinglarmi? Tatbiq. Falam yahfaz hazar robi. Demak, bu robi yodlab qolmagan bu, adashgan bu. Va aytganki, al-mansuxu wad'ul yadayni qabla rukbatayn degan. Mansux bo'lgan narsa qo'llarni tizzalardan oldin qo'yish degan. O'zi aslida al-mansux wad'ul yadayni baynar rukbatayn bo'lish kerak. Baynar rukbatayn desak bo'ldi, ish tugaydi. Ya'ni qo'llarni ikkita tizzani orasiga tiqib turish. Bu mansux bo'lgan degan. Endi qo'l bilan birinchi boruvchilar aytadi. Ibn Qayyim rahimahulloh birdan ism yasab oladilar. Qola sabiquna bil yadayn deb. Qo'lda oldin oboruvchilar aytadiki, Ibn Umarda hadisi sahih keldi. Mana o'qib o'tganimiz kabi Ibn Umardan nima keldi? Ochiq qo'llarni oldin qo'yish keldi. Bu Ubaydullohni Nofiydan, Nofiy bo'lsa Ibn Umardan bo'lgan rivoyati bu. Ibn Abi Davud aytadilarki, va huwa qawlu ahlil hadis. Bu ahli hadisni gapi shu deydi. Ya'ni qo'llarni nimadan oldin qo'yish, qalu va hum a'lamu bi hada min g'ayrihim. Ahli hadislar ulardan boshqalardan, ya'ni fuqaholardan ko'ra bu masalani yaxshi biladi, chunki bu shunchaki naql. Bu bir ijtihod emaski, fuqaholar biladi buni desak. Ijtihod bo'lsa ediki, fuqaholar gapiga murojaat qilardik-da. Bu faqatgina naql bo'lgandan keyin buni faqatgina muhaddislarning gapi bu yerda hujjat bo'lib qoladi degan. Qalu va hadihi sunna va aytganki bu sunnat uni ahli Madina rivoyat qilgan. Ular boshqalardan ko'ra sunnatni yaxshiroq biladi ular. Ahli Madina sunnatni boshqalardan ko'ra yaxshiroq biladi deb ikkinchi dalil ahli Madinani keltiryapti. Xo'p, Ibn Abi Davud aytadilar, ularni mana shunda ikkita isnodi bor. Birinchisi Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan u Abi Zinatdan, u kishi Arojdan, Aroj Abu Hurayradan rivoyat qilgan. Ikkinchisi Darovardi Ubaydullohdan, u Nofiyadan, Nofiy ibn Umardan. Qalu va hadis va ibn Hujr va yana ular javob beryaptiki, va ibn Hujrni hadisining ikkita tariqi bor. U hadisda nima deyiladi? Va ibn Hujrda tizani birinchi qo'yish keladi. U va huma ma'lulan, ikkita tariqi bor, ikkosi ham illatli degan, zaif degan. Bittasida sharik bor. Tafarrada bihi, ya'ni bu o'sha rivoyatda bir o'zi keldi, sharikni o'zi. Ya'ni biz ko'p aytamizku, bir kishi, bir odamlar borki, tafarrudi qabul bo'lmaydi. O'sha tafarrudi qabul bo'lmaydigan odamni rivoyati shazza bo'ladi deydi ulamolar. Ya'ni rivoyatu man la yuqbalu tafarruduhu, shazza ta'rifida aytadi. Hadis shaz degani
tafarrudi qabul bo'lmaydigan hadis kishini rivoyati deydi. Tafarrud degani nima degani? Bir o'zi shiriklarda hech kim aytmaganda, masalan darsda hozir men bitta gapni aytsam, anaqa chiqib turib shu odam shunday dedimi desa, hech kim aytyapti, yo'q bilmadik, bilmadik deyapti. Bir kishi aytyapti, ha aytdi deb, yangi kelib qolgan odam aytyapti u ham. Ana shu tafarrud, ya'ni bitta o'zi rivoyat qilyapti-da, qolganlar bilmaymiz deyapti. Unday bo'lgandan keyin bu yerda shubha tug'iladi. Qola Daraqutni aytadi, "Valaysa bil qaviy fi ma yatafarradu bihi." Bu odam tafarrud qilgan narsasida qaviy emas degan. Ya'ni ya'ni tushirib yuborilgan emas. Ya'ni laysa maqbul degani ham emas, lekin laysa bil qaviy. Tafarrudida unga bitta kimdir bir qo'shilsa uni rivoyatiga, ha shunday dedi deb kimdir uni quvvatlasa, uni kuchayadi keyin. Ikkinchi tariq Abdul-Jabbar ibn Vailni otasidan qilgan rivoyati, valam yasma' minhu, otasidan eshitmagan degan. Ya'ni demak hadisdan qito bor. Ikkisi ham ma'lul bo'lyapti. Bittasi sharikda tafarrudi, ikkinchisi hadisdagi uzuqlik, ya'ni bu uzuq joy borligi. Mana bu endi hozir aytganlarimiz hammasi qo'lni oldin olib boruvchilarning gaplari bilan. Ibn Umarda hadisini olamiz dedi, ikkinchisi ahli Madinani olgan narsasi bu dedi, ahli hadislar yaxshi biladi, ahli Madina yaxshi biladi. Keyin bu yoqdagilarni Voyl ibn Hujurni hadisini ikki tomondan zaifga chiqarib tashladi. Endi bular nima deydi? Tizani qo'yuvchilar. Tizani oldin olib boruvchilar aytadiki, Voyl ibn Hujurni hadisi Abu Hurayrani va Ibn Umarni hadisidan ko'ra sobitroq deydi. Hech qanaqangi unday emas, zaif emas u deyapti. Buxoriy aytganki, Abu Zinatni Arojdan, Arojda Abu Hurayradan keltirgan hadisiga la yutaba alayhi Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan. La yutaba alayhi. Unga nima mutoba qilinmaydi degan. Hadis Abi Zinad anil Aroj an Abi Hurayra. Shuni aytibdi-da, la yutaba alayhi unga Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan mutoba qilinmaydi. Qala wala adri sami'a min Abi Zinad am la. Bilmayman buni Abi Zinaddan eshitganmi yo yo'qmi bilmayman. Bu haligi qo'lda oborish hadisiga nima qilyapti-da endi? O'shanga ta'na qilinyapti. Ya'ni Muhammad ibn Abdullah ibn Hasanga mutoba qilinmaydi degan nima degan? Mutobaani bilasizlar hadisda. Hadisda mutoba degani, masalan, sanadi shunday keladiku, anfulan anfulan deb. O'shanda masalan o'rtadagi, masalan aytaylik, hozir sanadda Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan bor. Xuddi o'sha Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan o'zini shayxidan rivoyat qilgan joyda shuni yonida yana bitta odam chiqqan. O'sha shayxdan ikkosi rivoyat qilgan. Ana bu Muhammad ibn Abdullah ibn Hasanga uni sherigi nima qildi? Tabaahu fi fulan deyiladi. Palonchida unga mutoba qilindi. Demak, bunga sherigi yo'q degani. Hozir rivoyatda bunga nima? Mutobi yo'q degani. Xattobiy aytadiki, Voyl ibn Hujurda hadisi undan ko'ra sobitroq degan. Ya'ni Voyl ibn Hujurda hadisi undan ko'ra sobitroq. Qala va za'ama ba'd ulama annahu mansukh. Ba'zi ulamolar da'vo qildiki, uni mansukh deb. Shuning uchun ham Termiziy uni hasan demagan degan va hakama bi g'arobatihi, uni g'aribligini hukm qilgan va Voylning hadisini hasan degan. Ya'ni Voylning hadisini hasan degan, unisini g'arib degan. Ya'ni qo'lni oldinga qo'yish hadisini g'arib deb, Voyl ibn Hujurni hadisini hasan degan. Hassanahu degani Termiziyning istilohidagi hasan. Ya'ni hassanahu degani Termiziydagi hasan o'zini bir istilohi. Sahih hadislarda ham hasan deydi u kishi. Ya'ni hasanun sahih deganini Shayx Abu Soq aytdi-ku, nima dedi? Sahih jiddan degan ma'noda tushunamiz. Juda yaxshi bir tushuncha bu. Qalu waqad qala fi hadith Abi Hurayra. Aytishganki, Abu Hurayrani hadisda haqida aytdiki, la yabruk hadisda aytdilarki, la yabruku kama yabrukul ba'ir. Tuya chukkaniga o'xshab chukmasin dedi. Tuya agar cho'kadigan bo'lsa, tizzalardan oldin qo'llarini oldinga qo'yadi. Ya'ni tizzadan oldin qo'lini oldinga, chunki hayvonlarda, to'rt oyoqli hayvonlarda oldingi ikkita oyog'i nima? Qo'l deyiladi. Masalan, go'sht olmoqchi bo'lsangiz, molni oldingi oyog'idan bering demaysiz, nima deysiz? Qo'lidan go'sht bering deysiz. Demak, tuya qo'llarini oldin qo'yadi. Sizlar tuyaga o'xshab cho'kmanglar degani, qo'llaringni qo'ymanglar degani chiqadi. Desa, ular aytadiki, mani tuya deydi, tizzasini tashlaydi birinchi deydi, gursitib deydi. Tuyani cho'ktirib, bittasi cho'lga olib chiqib, cho'ktirib ko'rsatyapti. Bunday tortsa, bunday tizzasini tashlayapti-da, tizzalab.
endi mana tuyaga o'xshayapti desa, bular aytadi ana qo'lini tashladi tuyaga o'xshayapsan sizlar deydida. Keyin ya'ni ikkalasi ham mana shu hadis bilan bir biriga rad beraveradi. وهذا النهي لا يمانع قوله وليضع يديه قبل ركبتيه بو نما نهي qo'llarini tizzalaridan oldin qo'ysin deganiga teskari nima qilmaydi, la yumani uni bilan teskari kelmaydi, bal yunafihi debdimi, yuma mumana emas balki munafat bo'ladi, umuman yo'q degani chiqadi, ya'ni unga teskari chiqadi emas, uni yo'qqa chiqaradi deyapti. Bunga teskari chiqadi emas balki nima, uni yo'qqa chiqarib yuboradi. وَيَدُلُّ عَلَى أَنَّ هَذِهِ زِيَادَةٌ غَيْرُ مَحْفُوظَةٍ بو دلالت قلاده كي بو زياده سي يعني وليضع يديه قبل ركبتيه ديگن جاي اينا نوشا ابن مرد روايط قيگن جاي نما غير محفوظ بولاده بلكم انو لفظ بعض راوي لرگه اوزگرب قيگن بولش ممكن دمك اصل نما بوغن وَإِذَا سَجَدَ أَحَدُكُمْ فَلَا يَبْرُكْ كَمَا يَبْرُكُ الْبَعِيرِ فَلْيَضَعْ رُكْبَتَيْهِ قَبْلَ يَدَيْهِ بولش كيرك. Hadisda Ibn Umarda hadisda nima bo'lyapti? Faliyada yadayhi qabla rukbatayhi. Qo'llarini tizzalaridan oldin qo'yish kerak degani chiqib qoladi. Bu balkim o'sha hadis maqlub bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni roviyga bu teskari tuyulib qolgan bo'lishi mumkin. Adashib aytib yuborgan bo'lishi mumkin deb javob beryapti. Qolu va yana aytishganki, mana bu biz aytgan gapni rojihligiga ikkita boshqa yana dalil ham bor deydi. Ikkita narsa dalolat qiladi. Birinchisi abu davud rivoyat qilgan hadis, ibn umarni hadisi bu. Aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam odam namozda qo'llariga suyanishdan qaytarardilar degan, ya'ni qo'liga suyanishdan, namozda qo'lga suyanishdan qaytarardilar degan bir lafzda kelgan. Naha an ya'tamida rajul ala yadayhi idha nahada fi ssalah, agar namozda tursa qo'llariga odam suyanishdan qaytarardilar. Ya'ni sajda qilgan odam, masalan sajdada turgan odam agar birinchi tizzasini ko'tarsa o'z-o'zidan qo'li nima qilib qoladi, suyanib qoladi, va birinchi qo'llarini qo'ysa tizzadan oldin o'sha holatida nima qilib qoladi, qo'liga suyanib qoladi, o'z-o'zidan qo'liga suyanib qoladi. Masalan faraz qiling, shunday sajdaga ketayotgan odam tizzasidan oldin qo'lini qo'ysa qo'liga suyanib qoladi qanchadir vaqt, keyin tizzasi kelib tushadi uni orqasidan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'liga suyanishdan qaytarardilar degan nahiga ham kirib qoladi. Mana bu ham uzoqroq bo'lsa ham Abu Davud rivoyati, mana qarang, dalolat qilyapti. Shak shubha yo'qki, agarda qo'llarini tizzasidan oldin qo'ysa qo'liga suyanib qoladi. Hozir aytganimizdek, fayakun qad awqa'a juz'an min as-salati mu'tamidan ala yadayhi bil ard. Va namozidan qaysidir bo'lagini yerga qo'llari bilan suyangan holatda qilgan bo'lib qolardi. Ya'ni qo'llarini yerga suyab bo'lib qolgan bo'lardi. Va yana mana bu sajdadagi suyanish xuddiki sajdadan turishdagi suyanishga ham o'xshaydi. Sajdadan turish paytida ham qo'l bilan suyanish yoki yonida bitta narsani qo'yib sajdadan turib turaman deganda bir narsaga qo'lini qo'yib stolmi, endi hojat bo'lsa boshqa gap, hojatsiz yonida bitta narsasi bo'lsa, devor bo'lsa devorga suyanib, ba'zilar bir semizroq odamlar bo'lsa qiynaladi turishga, o'shalar ko'rasizda bir narsalarga suyanib paypaslashga harakat qiladi, o'shanaqa qilib turishga ham o'xshaydi. Bu ikkosi bir xil deyapti. Fayda naha an zalik kana nazirhu kazalik, agar bundan qaytargan bo'lsalar yoki vayda nuhi an zalik, mana shundan qaytarilsa demak boshqasi ham xuddi shunday bo'ladi. Boshqasi degani sajdadan turishda qaytarildimi, sajdaga borishda ham qaytarilgan bo'lishi kerak deyapti. Asani, bu birinchi dalil hozirki suyanishdan qaytardi degani. Ikkinchisi, namoz o'qiydigan odam birinchi pastga borish paytida o'zi yanhattu minhu ila al-ardil aqrab ilayha awwalan, o'ziga yerga qaysi a'zosi yaqinroq bo'lsa o'sha birinchi boradi. Masalan tika turgan odamni yerga yaqinroq a'zosi tizami, bunday borganda birinchi tiza, undan keyin qo'l, undan keyin oxiri peshonasi boradi. Mana summal ladhi min fawqihi, keyin tepasidagi, keyin uni tepasidagi, toki eng a'zosini yuqorisi ya'ni vajhi yuziga yetib borguncha. Agar boshini sajdadan ko'tarsa eng tepa bo'lganini birinchi ko'taradi, undan keyingisini keyin, undan keyingisini keyin ko'taradi. Hatto yakunu akhiru ma yartafi'u minhu rukbatahu, hatto birinchi ko'tarilayotgani yerdan uzilayotgani nima bo'ladi, tizzalari bo'ladi deydi. Vallohu alam. Ya'ni mana bu narsa shu
shu bilan endi bu kishi nima qilmadilar, shu yerda to'xtatdi. Lekin gapni nimasidan nima ko'rinadi, tiza bilan borish rojih bo'lib ko'rinadi. Tiza bilan borish bu jumhur ulamolarni nimasi, bu mazhabi, tiza bilan namozga borish. Ba'zilar Abdukarim Xudayr buni nima qilgan ekan, jamlab aytgan ekanki, ikkala hadis ham sobit, lekin bu qaytariq nimasini tuyaga o'xshab sajda qilmanglar degani, popillab tashlamanglar o'zlaringni degani. Tiza bilan qo'yasizmi, qo'lni qo'yasizmi, ya'ni namozda ohista boringlar, tuyaga o'xshab tashlamanglar o'zlaringni. Tuyani sajda nimasini cho'kishini qarasangiz, gurs gurs deb o'zini tashlaydi. Namoz o'qiydigan odam ham o'zini gursillatib tashlamasin-da, namozi o'zini hay'ati bor, ohista sajdaga borsin degani. Bu ham bir jamlash vajhi. Bilmayman u kishining sarafi bu narsada kimligini, faqat shu gapni o'zlarini eshitilgan u kishidan. Sheyx Abdukarim Xudayr shunaqa aytgan ekanlar. Allohu alam. Lekin Ozbekdagi sheyxda aytishicha ikkala tomonda ham o'ziga vajhi bor, lekin rukbatda endi qo'yish rojih bo'lib ko'rinadi. Ikkalasi ham sobit tarjih qilolmasangiz shunday bo'ladi. Agar tarjih qilolmasangiz, ikkalasi ham sobit deyilsa, tana unda nahidan nima ma'no qoladi unda? Ida sajada ahadukum, ida sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'irda to'xtagan bo'ladi. Qolgan ziyodani olmagan bo'lasiz-da. Agar sajda qilsa, tuyaga o'xshab sajda qilmasin. Tizani oldin qo'ysin, qo'lni oldin qo'ysin emas, u tizani oldin qo'ysin, qo'lni oldin qo'ysin deganlar o'sha tuyaga o'xshamasligi uchun sharhlagan bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Ya'ni Rasulullohning nahisi nimada qoladi? Tuyaga o'xshab sajda qilmanglar deganiga, tuyaga o'xshab cho'kmanglar, ya'ni gursillatib tashlamanglar o'zlaringni deganda to'xtashib qoladi. Qo'lni qo'yasizmi, oyoqni qo'yasizmi? Muhimi gursillatmay sekin tushing degani bo'ladi. O'shanday bo'lsa, ikkosiga ham amal qilsa, ya'ni ish keng bo'lib qoladi. Allohu a'lam.